Xudo butun dunyoni olov bilan hukm qilganda insoniyatga najot yo'lini qanday ochadi? Bugun keling, ikki hukm va fisq nomli vaz bilan Xudoning kalomini birga o'rganaylik va muqaddas kitob orqali bu najot yo'lini tasdiqlaylik. Toki barchamiz unga sodiqlik bilan ergashaylik. Ikki hukm Xudo dunyoni birinchi marta suv bilan hukm qilgan Nuh to'foni davri va oxirgi kunlarda yana olov bilan hukm qiladigan vaqtidir. Ishonamanki, muqaddas kitobdagi bu haqiqatlarni barchangiz eslab, yaxshi bilasiz. Nega dunyo hukm qilinadi? Keling, Xudo dunyoni hukm qilgan davrlarni ko'rib chiqaylik. Nuh kunlari, Sadom va Gamora kunlari va oxirgi kunlar. Bu davrlarning umumiy jihati nima? Bu davrlarning har birida odamlar isyonkor, Xudodan uzoqlashgan, yovuz va axloqsiz edilar. O'sha davrlarda shunday ijtimoiy hodisa bo'lgan. Ibodat qilamanki, bugun dushmanimiz shaytonning Nuh, Sadom va Gamora davrlaridan to oxirgi kunlargacha odamlarni Xudodan uzoqlashtirish uchun yovuz hiylalar ishlatishi haqiqatini anglab yetaylik. Ikki hukm va fisq nomli vazimizda keling, Xudoning kalomini Ibroniylarga 11-bob 6-oyatdan boshlab o'rganaylik. Ibroniylarga 11-bob 6-oyatga qaraylik. Ishonmagan odam hech qachon Xudoni mamnun qila olmaydi. Xushxabar yo'lidan yurayotganimizda doimo dunyoning ta'sirida bo'lamiz. Biz atrof-muhitga, atrofdagi odamlarning fikrlash tarzi, turmush tarzi va jamiyatimizning turli urf-odatlariga osongina singib ketamiz va moslashamiz. Xudo bizni yangi xilqat qilish uchun doim harakat qiladi. Uning irodasi bor. Sizning shunday inson bo'lishingizni istayman. Shunga qaramay, biz ko'pincha dunyo ta'sirida bo'lamiz. Biroq iymon orqali bu ta'sirlarning barchasini yenga olamiz. Ammo iymonimiz bo'lmasa, ruhiy hayotimiz qayerga oqib ketadi? Qalblarimiz qayerga tortiladi? Biz muqarrar ravishda o'zimizni dunyoga qarab, lekin hamma buni shunday qiladi deb o'ylayotganimizni ko'ramiz. Shunda Xudo biz uchun istagan hayot kechirish, ya'ni qayta tug'ilgan inson bo'lish qiyinlashadi. Iymon bizni dunyoviy ta'sirlardan himoya qiladi, chunki u hayotiy maqsadimizni Xudoning shohligiga yo'naltiradi. Shunday emasmi? Davom etamiz. Ishonmagan odam hech qachon Xudoni mamnun qila olmaydi. Axir Xudoga sajda qilayotgan har kim Xudoning borligiga ishonishi kerak. Xudoga yuz burganlarga Xudoning o'zi mukofot berishiga u amin bo'lishi kerak. Iymoni tufayli Nuh oilasini qutqarish uchun kema qurgandi. U misli ko'rilmagan kulfat haqidagi Xudoning ogohlantirishlarini eshitib, Xudodan qo'rqib, unga quloq solgandi. Qilgan bu ishi bilan u Xudoning butun dunyo ustidan chiqargan hukmini e'lon qildi. Xudo uni iymoni tufayli solih kishi deb bildi. Unda shunday deyilgan: iymoni tufayli Nuh oilasini qutqarish uchun kema qurgandi. Hamma hali ko'rilmagan narsalarga ishonish oson ishmi? Butun dunyoning suv ostida qolganini tasavvur qiling. Buni hech birimiz, hatto bugun ham ko'rmaganmiz. Nuh davrida butun dunyo suv ostida qolgan. Tasavvur qila olasizmi? O'sha paytda buni tasavvur ham qilib bo'lmasdi. Shu sabab Ibroniylar 11-bobda bular hali ko'rilmagan ishlar deyilgan. Shunga o'xshab, kelajakda Xudo dunyoni olov bilan hukm qilishi ham biz hech qachon ko'rmagan voqeadir. Butun dunyo olov ichida qoladi. Bu tasavvur qilib bo'lmaydigan manzara emasmi? Ammo yozuvlarda Nuh bunga ishongani aytilgan. U ishonib nimani tayyorladi? U kemani aynan Xudo buyurganidek tayyorladi.
Keling, buni ibtido 6-bob 9-oyatda tasdiqlaylik. İbtido 6-bob 9-oyat. 창세기 6장 9절의 말씀 함께 보겠습니다. Nuhning nasabi tarixi quyidagichadir. O'sha davrda yer yuzidagi solih, benuqson odam faqat Nuh bo'lib, Xudoga hamroh bo'lib yashardi. Nuhning Som, Xom, Yofas degan 3ta o'g'li bor edi. Dunyoning ahvoli qanday edi? Endilikda yer yuzi Xudoning oldida axloqsizlikka, zo'ravonlikka to'lib, toshib ketgan edi. Axloqiy va ma'naviy jihatdan butun dunyo haddan tashqari yovuz va buzuq bo'lib ketgan edi. Keling, 12-oyatga qaraylik. Xudo ko'rdiki, olam buzilib ketgan, yer yuzidagi jamiki insoniyat yo'ldan ozgan edi. Xudo Nuhga aytdi: "Men butun yer yuzidagi insonlarni qirib tashlashga qaror qildim. Chunki yer yuzi ularning dastidan zo'ravonlikka to'lib toshdi. Endi ularni butun yer bilan birga yo'q qilmoqchiman. Qattiq yog'ochdan o'zingga kema yasa, kemaning ichida xonalar ham yasab, kemaning ichki va tashqi tomonini qora saqich bilan suvab chiq." Bu so'zlar bilan Xudo Nuhga kema tayyorlashni buyurdi va unga har bir hayvon turidan erkak va urg'ochi juftlarni kiritishni, pok va nopokni ajratishni buyurdi. 21-oyatdan davom etamiz. O'zing bilan oziq, ovqatlarning har bir turidan g'amlab ol. Oziq, ovqatlar oilang bilan barcha jonzotlarga yegulik bo'ladi. Nuh hamma narsani Xudo amr etganday qildi. Xudoning dunyoni suv bilan qanday hukm qilishini tasavvur qila olmasa-da, Nuh uning barcha amrlarini sodiqlik bilan bajardi. Bu bugungi kunda Xudoning amriga itoat qilishimiz bilan bir xil tamoyilga amal qiladi. Samariyada va yer yuzining chamma burchaklarida xushxabarni va'z qilinglar. Bugun biz yovuz va zinokor avlodda yashayapmiz. Shunday bo'lsa-da, Xudo o'z sevikli farzandlariga najot berish uchun harakat qilmoqda. Xudo dunyoni suv bilan hukm qilishdan oldin kema tayyorlaganidek, bu oxirgi kunlarda ham barcha kira olishi uchun Sionni tayyorladi. Qolaversa, u bizga buni butun dunyoga e'lon qilishdek aziz vazifani ishonib topshirmadimi? Bugungi xabardan olishingiz kerak bo'lgan eng muhim fikr shuki, Nuh bu narsalarni hech qachon o'z ko'zi bilan ko'rmagan bo'lsa-da, Xudoning kalomiga ishondi va hamma narsani buyurilganidek bajardi. Xuddi shunday, butun dunyoga olov orqali keladigan kelajakdagi hukm ham biz hech qachon guvoh bo'lmagan voqeadir. Shu sababli biz ham Nuh kabi bu davrda najotimiz uchun tayyorlanishimiz kerak. Biz barcha xalqlarni so'ngga qaytishlari uchun ularga yo'l yorib ko'rsata oladiganlarga aylanishimiz kerak. Bugungi vazning sarlavhasi 2 hukm va fisq bo'lib, bu 2 hukmning vaziyatlari juda o'xshash ekanini ko'rishimiz mumkin. Keling, 2-Butrus kitobining 3-bob 6-oyatiga nazar tashlaylik. 2-Butrus 3-bob 6-oyat. So'ng esa o'z kalomi orqali qadimgi dunyoni o'sha suvlar girdobiga cho'ktirgandi. Bu Nuh davri haqidagi tushuntirishdir. Hozirgi yer osmonni esa Xudo o'z kalomi bilan, Xudo dunyoni suv bilan hukm qilganida bergan kalomi uning kalomi edi va bu dunyoni olov bilan hukm qilish haqidagi e'loni ham uning kalomi orqalidir. Hozirgi yer osmonni esa Xudo o'z kalomi bilan qiyomat kunigacha ular nima asrab turibdi. Qiyomat kuni u hozirgi dunyoni olovga yem qilib, qanday odamlar, barcha betafviqlarni halok etadi. Oxir-oqibat, bu dunyoning betafviqlari xuddi Nuh davridagidek hukmga tortiladilar. Shu sababli ularning ishlariga taqlid qilishga yoki hayot tarziga ergashishga hojat yo'q.
Boshqalar shunday qilyapti-ku, hech narsa bo'lmayapti demasligimiz kerak. Biz uchun yagona mezon doim Xudo bo'lishi lozim. Doim so'raylik, Xudo bunga qanday qaraydi? Shundagina to'g'ri iymon orqali oxirigacha sodiq qolib, Nuh erishgan najotga sherik bo'la olamiz-ku. 9-oyatdan davom etamiz. Ba'zilar Rabbimiz kelmayapti, bergan va'dasini bajarishga u kechikyapti deb o'ylamoqda. Aslida unday emas. U nima? U sabr, toqat qilyapti, chunki hech kimning halok bo'lishini istamay, hammaning tavba qilishini xohlayapti. Xudo bizning u istagan to'g'ri iymon me'yorida turishimizni, dunyoni va har zaifligimizni yengib, shaytonning barcha sinov va vasvasalari ustidan doim g'olib chiqishimizni kutmoqda. 10-oyat. Aslida Rabbimiz Iso o'g'ri kelganday nogahon kelib qoladi. O'sha kuni osmon guvillab yonib, g'oyib bo'ladi. Samoviy jismlar olov taftidan kuyib ketadi. Shunda yer va unda qilingan har bir ish ochiq oshkor bo'lib, hukm etiladi. Qiyomat kuni butun borliq yonib, yo'q bo'lib ketar ekan. Sizlar Xudoni mamnun qilishga jon kuydiringlar. Bu yerda ko'rib turganingizdek, Xudo qanday hayot tarziga urg'u bermoqda. Muqaddas hayot kechirishga jahdingiz bilan harakat qilinglar. Muqaddas kitobdagi bu parchalar Nuh, Sadom va Gamora davrida nima bo'lganini ko'rsatadi. Odamlar taqvodorlikka befarq bo'lib, undan uzoqlashgani sari Xudo ularni doim o'z hukmi bilan boshqargan. 12-oyat. Xudoning kunini intizorlik bilan kutinglar, uning kelishini tezlashtiringlar. O'sha kuni osmon yonib, yo'q bo'ladi. Samoviy jismlar, bizning jismoniy tanamiz, olov taftidan erib ketadi. Shundan so'ng Xudoning va'dasi amalga oshib, hamma narsa yangilanadi. Ha, biz yangi yer va osmonga, adolat hukm suradigan dunyoga ko'z tikkanmiz. Hamma bunday manzarani tasavvur qila olasizmi? Unsurlar qanday erishi mumkin deb o'ylarsiz? Osmon qanday qilib olovda yonib ketadi? Xudo Nuhga kema tayyorla va unga kir deb amr etganida ham. Odamlar butun yer yuzini qoplash uchun shuncha suv qayerdan kelishi mumkin deb o'ylashdi. Bu tasavvur qilib bo'lmaydigan manzaradir. Biroq Nuh Xudoning so'ziga ishondi, chunki bu uning so'zi edi va u hamma narsani buyurilganidek qildi. Xuddi shunday biz ham Xudo butun dunyoni olov bilan hukm qilishiga ishonishimiz kerak va biz uning amriga binoan Sionga kirishimiz kerak. Bu dunyoga moslashmanglar, bu avlodning yo'llarini o'rganmanglar. Ishonamanki, iymon yo'limiz bu ta'limotlar bo'yicha xudojo'ylik va muqaddaslikda o'tish kerak. Keling, 13-oyat bilan davom etaylik. Shundan so'ng Xudoning va'dasi amalga oshib, hamma narsa yangilanadi. Ha, biz yangi yer va osmonga, adolat hukm suradigan dunyoga ko'z tikkanmiz. Ey azizlarim, sizlar yangi dunyoni kutar ekansiz. Xudo nazarida benuqson va beg'ubor bo'lishga, u bilan totuv yashashga biz nima qilishimiz kerak? Jon kuydiringlar. Shunday ekan, bu ishda yanada ko'proq g'ayrat va mehnat qilishimiz kerak emasmi? Xudo bizga oxir zamonda dunyoni olov bilan hukm qilishdan oldin muborak xabarni hammaga tezda e'lon qilishni buyurdi. Bu biz ulashadigan xushxabar, chunki o'sha vaqt albatta keladi. Keling, Matto xushxabarning 28-bobi, 18-oyatiga o'taylik. Matto 28-bobi, 18-oyat. 28장 18절의 말씀 보시면 Iso kelib ularga dedi: Yer va osmondagi butun hokimiyat menga berilgan. Shuning uchun borib, barcha xalqlardan shogird orttiringlar. Ularni Ota, O'g'il va Muqaddas Ruh nomi bilan suvga cho'mdiringlar. Men sizlarga buyurgan hamma narsaga amal qilishni ularga o'rgatinglar. Zotan, men har doim dunyoning oxirigacha sizlar bilan birga bo'laman. Sizlarga buyurgan hamma narsamga kelsak, bizga nima qilish aytilgan? Bizga ularga itoat qilish buyurilgan. Bundan tashqari, u bizga borib, buni har bir xalqqa e'lon qilishni buyurdi.
Nuh davrida Xudo dunyoni suv bilan hukm qilishdan oldin har bir tirik jonzotga imkoniyat bergan edi. Shunga qaramay, xalq isyonkor bo'lgani uchun Xudoning kalomini masxara qilib, mensimadi. Ular Hizqiyo davrida ham, hozirgi zamonda ham Xudoning kalomini masxara qilib, kamsitishmoqda. Ular Xudoning bergan ko'rsatma yoki yo'l-yo'riqlariga quloq solishmaydi. Ammo olim ostonasida nihoyat hushiga kelib, kemaga borishim kerak deb o'ylaganida, borishga imkoni bo'ladimi? Bu imkonsiz. Shuning uchun ham Sion oilasining ko'plab a'zolari bu xabarni eshitmaganlarga xushxabarni va'z qilish uchun chet elga ketayotgani yo'qmi? Keling, Ishayo 43-bobni ochib, va'da kalomini o'qiylik. Xudo dunyoni olov bilan hukm qilganda bizni qutqaradi. Bu xabar chindan qadrli va barakali. Ishayo 43-bob 1-oyatdagi kalomga qaraylik. Endi ey Yoqub nasli, seni yaratgan egamiz gapirmoqda. Ey Isroil xalqi, seni barpo qilgan egamiz shunday aytmoqda. Men seni qutqardim, sening ismingni aytib chaqirdim. Sen meniksan, qo'rqma. Suvlardan o'tganingda men sen bilan birga bo'laman. Daryolardan o'tganingda suvlar seni ko'mmaydi. Olovdan o'tganingda alanga seni yondirmaydi, olov tafti seni kuydirmaydi. Ha, men egang Xudodirman, Isroil xalqining muqaddas Xudosi, qutqaruvchingman. Sen uchun to'lov qilib Misrni berdim, Habashiston, Savo yurtlarini sening o'rningga berdim. Ko'z oldimda azizsan, qadrlisan, men seni sevaman. Shu bois sening evazingga odamni, joning evaziga xalqlarni beraman. Qo'rqma, men sen bilan birgaman. U bu xabarni bizga bugun ham yetkazmoqda. Suv va olov ichida u nima qilishini aytadi. U biz bilan bo'lib, barchasidan qutqarishga va'da berdi. Keling, Zabur 91-bob 7-oyatga qaraylik. Zabur 91-bob 7-oyat. Mingtasi chap yoningda yiqilib qoladi, 10 mingtasi o'ng yoningda yiqilib qoladi. Ammo nima bo'ladi? Bu kulfatlar senga yaqin kelmaydi. Faqat ko'zlaringni och, shunda ko'rasan fosiqning qanday jazo olganini. Agar egamizni panohing qilsang, boshingga biron baxtsizlik kelmas. Xudoyi taoloni qo'rg'oning qilsang, biron falokat chodiringga yo'lamas. Xudo falokatni yaqin keltirmaslikka va'da bermaganmi? Xudo Sionning barcha farzandlarini asrashini qanday aytganini ko'raylik. Suv va olov hukmi insoniyat avval guvoh bo'lmagan voqealardir. Biroq bu voqealar Xudoning kalomiga ko'ra yuz beradi. Shuning uchun tayyor turishimiz amr etilgan. Keling, Chiqish 12-bobida u bizni suv va olovdan qutqarishi haqidagi va'dani o'qiymiz. Chiqish 12-bob 11-oyatiga qaraylik. Go'shtni tanovul qilayotganingizda shay turinglar. Chorig'ingiz oyog'ingizda, tayog'ingiz qo'lingizda bo'lsin. Tez yenglar. Men egangizga bag'ishlangan fisq qurbonligi shudir. 12-oyat. O'sha tunda men Misrning bu boshidan narigi boshigacha o'tib, insonlarning har bir to'ng'ich o'g'illarini ham, chorvaning birinchi erkak bolasini ham o'ldiraman. Men egangiz Misrning hamma xudolarga qarshi hukmni ijro etaman. Eshiklaringizning kesaksiga surtilgan qon yashayotgan uylaringizni belgilaydi. Qonni ko'rib,
Xudo qo'zining qonini eshikning yon va ustki kesaklariga surtishni buyurdi. U qonni ko'rganda nima qiladi? Sizlarni chetlab o'taman. Men Misrni jazolaganimda, o'lat ofatidan sizlar omon qolasizlar. Bu va'da taxminan 3500 yil oldin faqat Misr yerida amalga oshgan emas. Xudo 14-oyatda nima deydi? Bu kunni sizlar to'abad esda tutishlaringiz lozim. Bu qanday kun? Bu Fisx bayram. Har yili bu kunni men egangizga atalgan bayram qilib nishonlanglar. Bu bayram avlodlaringiz osha doimiy qonun, qoida bo'lib qolsin. Shunday qilib, Fisx Xudoning va'dasining kafolatidir. Fisxda Xudo Sion farzandlarini suv, olov yoki boshqa har qanday hukmdan doim himoya qilishi haqida buyuk va'da bor. Shu bois, chet elga borganingizda Fisx tarixi haqida keng o'rgating va nega uni saqlashimiz kerakligini to'liq tushuntiring. Nuh ko'rinmas narsaga tayyorlanganidek, Xudo ham bizga ko'rinmas narsaga tayyorlanishimiz uchun Fisxni berdi. U butun insoniyatning uning bayramlari nishonlanadigan Sionga qaytishi uchun yo'l tayyorlamoqda. Chiqish 12-bobida u shunday va'da beradi: sizlarni chetlab o'taman. O'lat ofatidan sizlar omon qolasizlar. Xudo bu va'dani hozir bizga nima orqali bermoqda? Bu Xudo bizga Fisx orqali berayotgan va'da emasmi? Shuning uchun Zabur 91-bobida shunday yozilgan: mingtasi chap yoningda yiqilib qoladi, 10 mingtasi o'ng yoningda yiqilib qoladi. Ammo muqaddas kitobda nima bo'lishi aytilgan? Bu kulfatlar senga yaqin kelmaydi degan va'da kimlarga tegishli? Bu va'dani olish uchun ular nimaga rioya qilishlari kerak? Bu Xudoning Fisxni saqlaydiganlarga bergan va'dasidir. Bugun Xudo haqiqatining bu so'zlarini qalbimizga chuqur oyar ekanmiz. Muqaddas kitobdan Xudo dunyoni olov bilan hukm qiladigan kun haqida yana bir nechta tafsilotni ko'rib chiqaylik. Birgalikda Yeremiya 4-bob 9-oyatiga qaraylik. Yeremiya 4-bob 9-oyatda shunday yozilgan: Egamiz shunday demoqda: o'sha kuni shoh bilan ayonlarning yuragi, ular nima qilishadi, orqaga tortib ketadi. Muqaddas kitobda aytilishicha, o'sha manzara juda dahshatli va hayratlanarli bo'lgani uchun ularning yuragi orqaga tortib ketadi. Ruhoniylar bilan payg'ambarlar ular nima qilishadi, dahshatga tushadi. Olovli hukmning qolgan vaqti mana shunday sahnalar bilan to'la bo'ladi. Endi Yeremiya 5-bob 1-oyatga o'taylik. Yeremiya 5-bob 1-oyat. Egamiz shunday deydi: Quddusning har bir ko'chasiga kirib chiqinglar, atrofingizga qarab, bilib olinglar, shahar maydonlarida qidirib ko'ringlar, biron adolatli, rostgo'y odam bormikan? Agar shunday odamni topib kelsangiz, men u nima qiladi? Quddus aholisining gunohidan o'taman. Bu biz ilgari biron joyda eshitgan parchaga o'xshamaydimi? Muqaddas kitobda bu so'zlar yana qayerda bor? Sadom va Gamora vayron qilinishidan oldin Ibrohim Xudoga yolvorib, siz solihlarni yovuzlar bilan birga yo'q qilasizmi? dedi. U shaharlarni saqlab qolish uchun zarur bo'lgan solih odamlar sonini doimiy ravishda kamaytirib borardi. Ammo oxirida Sadom va Gamorada ozgina solih ham topilmagani uchun Xudo yakuniy hukmini olov bilan amalga oshirdi. Bu yerda ham Xudo, agar shunday odamni topib kelsangiz, men Quddus aholisining gunohidan o'taman, demoqda. Dunyo tobora yovuzlashib, Xudoning solihligidan uzoqlashib, manan qotib bormoqda. Kimdir Xudoning cherkovi juda qattiq qol emasmi va faqat muqaddas kitobga amal qilmayaptimi deb aytishi mumkin. Bunday bogiq hayotda qanday yashash mumkin? Xudoning kalomiga muvofiq yashash hech qachon bo'lguchi emas. Bu eng xavfsiz, eng muborak va eng aniq yo'ldir. Shuning uchun biz shunday hayot kechirishimiz kerak.
또 영위할 수 있는 우리가 되어야 되겠습니다. Vaqtingiz bo'lganda, iltimos, 2-Butrus, 3-bob, Malaki, 4-bob va Zafaniyo 1-bobda tasvirlangan sahnalarni ham ko'rib chiqing. Ishayo 24-bob 1-oyatga o'taylik. Ishayo 24-bob 1-oyat. Ana egamiz xarob etadi yer yuzini, vayronaga aylantiradi uni, ustun qiladi yer yuzini. Xudo yerni vayron qiladi degani uning g'azabi naqadar buyukligini ko'rsatadi. 뒤집어 엎어버린다고 했습니다. Garchi bu muqaddas kitobga xos yumshoq ibora bo'lsa-da, unda Xudoning ulkan muqaddas g'azabini ko'rish mumkin. 이 지구를 그냥 하나님께서 Aytilishicha, Xudo yerni shunchaki qoldirmaydi. Yovuzligi osmonni teshib o'tgani uchun uni huvullatib, vayron qiladi. 그 황무하게 하시고 뒤집어 엎어버리신다고 했습니다. Ana egamiz xarob etadi yer yuzini, vayronaga aylantiradi uni, ustun qiladi yer yuzini, tarqatib yuboradi zamin ahlini. Bir taqdir kutmoqda xalq va ruhoniyni, qul va uning egasini, cho'riyu uning bekasini, xaridoru sotuvchini, qarzdoru qarz beruvchini, sudxo'ru qarz olganni. Dunyo tamom vayron bo'ladi, yer yuzi o'ljaga aylanadi. Ha, egamizning kalomi shudir. Dunyo qurib, vayron bo'ladi, yer yuzi qayg'urib, tamom bo'ladi. Dunyoning mag'rur xalqi kuchdan qoladi. Zamin bulg'andi, axir uning ahli qonunlarni buzdi, Xudoning ko'rsatmalarini oyoq osti qildi. Ha, abadiy ahd buzildi. Shu bois la'nat olamni yeb bitiradi. Olam ahli gunohining jazosini tortadi. Shu sababdan ular yo'qolib bormoqda. Juda oz odamlar qutulib qoldi. Yangi sharobing tugadi, to'klaring quridi. Ilgari shod bo'lganlar og'ir nafas olmoqda. Doiraning jo'shqin sadosi kesildi. Shodon ovozlar endi eshitilmaydi. Arfaning sho'x sadosi sukutga toldi. Endi sharob ichib, qo'shiq aytmaslar, ichganga sharobning ta'mi achchiq tuyular. Vayrona shahar tashlandiq bo'ldi. Hamma uy berkilgan, kirib bo'lmaydi. Sharob yo'qligidan ko'chalarda shovqin, suron. Evoh, shodlikdan asar ham qolmadi. Dunyoni sevinch tark etdi. Shahar xarobazor, darvozalari esa parcha. Ha, hosil mavsumidan keyin zaytun daraxti yoki uzumzor qanday bo'lsa, dunyodagi xalqlar ham shunday yalang'och bo'lib qoladi. Barchangiz bunday muhit va sharoitni tasavvur qilib ko'ring. Bularning orasida Xudo Sionda fisqni nishonlaganlardan vabolarni o'tkazib yuborishi, ularni qutqarishi va osmon shohligiga olib borishi haqidagi xabar, azizlar, bu eng go'zal va ajoyib xushxabar emasmi? Bu xabarni qo'shnilarimiz, oilamiz, qarindoshlarimiz va atrofdagilar bilan bo'lishimiz kerak. Biz dunyoga zarar keltiradigan hech narsa yetkazmayapmiz. Biz insoniyatga eng katta foyda keltiryapmiz. Birovga yaxshi narsa berayotganda ikkilanamizmi yoki qo'rqamizmi? Siz bilan bir narsani bo'lishmoqchiman. Bu sizga juda yoqadi. Siz buni hali tushunmayapsiz, der edingiz. Farzandingiz yoki ota-onangizning tug'ilgan kuniga sovg'a tayyorlab, buni ochsa, juda xursand bo'ladi, degan o'y bilan bermaysizmi? Shunday qalb bilan xushxabarni vaz qilib, bu inomlarni birma-bir ulashaylik. Shuning uchun biz yetkazayotgan xabar quvonchli xabardir. Muqaddas kitobda u xushxabar, ya'ni yaxshi xabar deb yozilgan emasmi? Keling, uni keng yoyaylik. Biz Xudoning irodasini e'lon qilishimiz kerak. Nuh davrida dunyo suv bilan hukm qilinganidek, oxirgi kunlarda ham Xudo albatta hukm qiladi. Lekin bu faqat qo'rqinchli va hayratlanarli voqealar emas, Xudoning najot va'dasi ham bor. Shunday ekan, barcha jonlarni fisq bayramining hayot haqiqatiga boshlaylik. Shunday qalb bilan barchaga, bu imkoniyatni qo'ldan boy bermang, undan foydalanib qoling, deylik.
이번 기회를 Bu so'nggi va maxsus imkoniyat. Shuning uchun hayot bayrami bo'lgan Fisix bayrami biz bilan qo'shiling. 참여해 Xudoning 보십시오. barakasi va inoyatini olinglar. 축복과 은혜를 받아가십시오 하는 이런 Shu qalb bilan 마음으로 biz dunyo xalqlariga yangi ahdning qimmatli xushxabarini va'z qilishimiz kerak. 이 귀한 새 언약의 복음이 반드시 되어야 되겠습니다. Xudo bu ikki hukm albatta amalga oshishini va'da qildi. 반드시 이루어진다라고 말씀을 주셨습니다. Dunyo odamlari beparvo bo'lsa, bu biz ham ularga qo'shilishimiz kerak degani emas. 휘말려 가버리는 우리가 될 것이 아니라 Aksincha, Xudoning ta'limotiga ko'ra, agar u bu muqaddas emas, bu xudojo emas desa, biz bunday narsalardan voz kechishimiz kerak. 버려야 됩니다. Biz Xudoning ta'limotini o'rganib, unga amal qilayotgan Sion xalqi emasmizmi? Unda Sionda qanday ta'limotlar bor deb so'raylik. Yana so'rashimiz kerak, Xudo bizni bu davrda qanday boshqarmoqda? Agar biz doimo uning yo'l-yo'riqlariga diqqat bilan e'tibor beradigan va unga qanday amal qilishni biladigan Xudoning xalqiga aylansak, men Xudo o'z xalqini hatto bu yovuz va zinokor avlodda ham abadiy osmon shohligiga xavfsiz olib kirishiga aminman. O'zimizdan so'raylik, nega Nuh davrida, Sadom va Gamora vaqtida odamlar hukm qilindi? Nega bu oxirgi zamon ham Xudoning hukmiga duchor bo'lmoqda? Buni hech qachon unutmangiz, iltimos. Bunday joylarda odamlar doim Xudoning ta'limotlariga qarshi ish tutishgan. Xudo bugun bizga ikki hukm va Fisix orqali bergan saboq shundaki, Nuh davridagi odamlar uchun qilganidek, bizni bu asrga tayyorlash uning irodasi. Bu yilgi Fisixni shodlikda kutib olishingiz uchun buni yodda saqlashingizni ibodat qilaman. Ko'p inoyat topganingizga umid qilib, bugungi va'zimizni yakunlayman. Katta rahmat.